Sen shu uyda, Navruz. Ha. Sen aytasan, Farruh aytadi. Yana bir muammo pammo yo'qmi onasi? Ma'mur bor axir. Ma'murjon Ashurzoddin ham chaqiramiz. Ha. O Muammo keladi. yo'qmi? Ana muammo O'zbekistonga ketdi. Mamaning barisi shu yoqda-da. Yo'q, Yo'q, artist muammolardan yo'qmi? Shu muammo. Qor o'zimizni bachalarga qarshi muammo bo'lsa, O'ynaydi. Endi Ha? Iya, bular olyapti ekan endi. Barchaga assalomu alaykum. Aytmaysanmi axir? Barchaga assalomu alaykum, aziz do'stlar. Hammaga siz zo'rsizlarmi, tinchsizlarmi? Hammani Hayit bayrami bilan tabriklaymiz. Xudo xohlasa, bugun birinchi hayit kuni, bu yerda joy bo'lmagani uchun ertaga qoldirildi konsert. Ya'niki ertaga ikkinchi hayit kuni konsert Chayxona Navruz. To'pliston ular ham orqamizga kelib pol tashkil uryapti. To'rtinchi hayitlik, to'rtinchi vaqtni ko'rsatinglar. To'rtinchi vaqt shunday kelsangiz, shunday to'g'ri kelasiz. Bu yerda Chayxona Navruzda Navruz Allamurodov, haligi Farruhjon Kolxozobodiy, Ma'murjon chaqirsak, chiroyli bir konsert bo'ladi. Hay, bir mama topilsa, bir mama artist ham topib, sizlarni nima deydi, xursand qilishga harakat qilamiz. Hammalaringizni kutib qolamiz. Ertaga soat 8 da boshlanadi. Ishdan chiqib, kim ishlasa, bemalol ishdan chiqib kelsa bo'ladi. Tog'a yaxshi ko'rsin. Ana nima deydi? Bekor bo'lsangiz, jatib kechgacha damdan formani tugaqin, keyin aynan shu yerda bir gazini bosamiz. Siz ham bir narsa deng. Nima deyin, muxlislar kesin bir oydan beri jatirlar. Bir O'razani qurtini tugatmaysizmi? Qurtini tugib, Navro'zdan yangi yangi algilari bor. Yangi yangi qo'shiqlar bor inshaalloh. Ertaga 31 mart kuni soat 8 da barchangizni kutib qolamiz. Navruz kafeda. Ekranda nomerlar turibdi aynan endi. Yoki adashib ketaman desangiz, telefon qilishingiz mumkin. Shu o'zimizning odamlarning oldida kamera olib video olishni bir qiyin bo'lib qolganda qaray beradi, qaray beradi. Jirtiq emasmi birinchi? Просто krossovkam xunuk, shunga qarayapman. Так что sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Hamma narsaga реально qarang aynan. Kimda возможность bor, kelsin aynan, majburiy emas. Kelib bemalol xursand bo'lib ketasiz aynan. Lekin- Nima deymiz? Nima kuyapti axir? Bular yangi forma qilibdi ag'i. Yangi formaga kiyapti. Так что sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hozir borib olamiz смешной dan. Bo'ldi. Tushundingizmi? Смешной dan olamiz. Bo'ldi. Eng брендовый Moskvada номер один брендовый kim o'li смешной сцена. Ha? Qana? Shu смешно. Как раз bo'ldi, tamom. Так что hozir bir formani Sketch ochtiramiz. kapiga. Keyin aynan.